Selam dostlar, sizler YouTube'daki Uz Bukhara kanalını tamoşa qilmoqdasiz. Kanalga obuna bo'lib, bitta like hamda kommentariyada öz fikringizni qoldirishni unutmang. Bugün 2022 yılının 5 may sanası. Bugünkü videoroligimizda fora hamda perceived identification narxlar bo'ladi. Unda biz videoroligini boshladik. Bugünkü videoroligimizdagi birinchi texnikamiz Volvo Complete sotiladi. Xo'sh, tikachimiz 1998 yil ishlab chiqarilgan, pritsebi esa 2003 yil ishlab chiqarilgan. Pritsebi Mega 105 kubalik, narxi komplekt ravishda 36 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 303 bilan 340 74 74 telefon nomeriga telefon qilib, bu Volvo foramiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Narxi 36 ming dollar dedik. Bu foramız Namangan viloyatida, marhamat. Keyingi foramız komplekt sotiladi. MAN 18440 talik, 2016 yil ishlab chiqarilgan, 580 ming kilometr yurgan. Pritsebi esa u ham 2015 yil ishlab chiqarilgan, 105 kubalik Mega, balonlari 70-80% atrofida ishlab turgan texnika, holati yaxshi deyaptilar. Narxi komplekt ravishda 70 ming dollar deyilyapti. Kami bor, bank variant yo'q ekan. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 422 0030 telefon nomeriga telefon qilib, bu foramiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu texnikamiz Namangan viloyatida, marhamat. Keyingi texnikamiz Mers Ateco sotiladi. 2005 yil ishlab chiqarilgan, texnik holati yaxshi, rasxati yo'q deyaptilar. 6 ta baloni ham yangi ekan. Narxi 22 ming dollar deyilyapti, yana kelishiladi. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 93 bilan 170 0507 telefon nomeriga telefon qilib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu texnikamiz Namangan viloyatida, marhamat. Keyingi texnikamiz MAN Paravoz sotiladi. Markasi 24440 talik, 2015 yil ishlab chiqarilgan, 745 ming kilometr yurgan. Holati yaxshi, ishlab turibdi. Avtomat korobka ekan. Xo'sh, komplekt 69 ming dollar deyilyapti. Perigon qilib keltirilgan, rastamoshka bo'lgan ekan. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 99 bilan 0303 80 87 telefon nomeriga telefon qilib, bu parovozimiz haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Marhamat. Keyingi texnikamiz komplekt sotiladi. MAN. Xo'sh, Euro 5 tikaj 2008 yil ishlab chiqarilgan, pritsebi esa 2007 yil ishlab chiqarilgan, holati alo. Yurgan kilometri 258 mingta yurgan, balonlari yangi deyaptilar hammasini. Narxi komplekt ravishda 45 ming dollar deyilyapti. Bank variant yo'q ekan, naqd pulga. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 95 bilan 004 46 telefon nomeriga telefon qilib, bu komplekt fora haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu foramiz Farg'ona viloyatida, marhamat. Keyingi texnikamiz tikashni o'zi addini sotiladi. MAN. Xo'sh, Euro 5 2012 yil ishlab chiqarilgan, holati alo, kamchiligi yo'q, Rossiya qatnab turgan texnika. Narxini, tikashni o'zi narxini 40 ming dollar deyilyapti, yana ozgina kam bor ekan, faqat naqdga sotiladi deyaptilar. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 91 bilan 294 303 o'yin telefon nomeriga telefon qilib, bu tikash haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu texnikamiz Namangan viloyatida, marhamat. Keyingi pul topar texnikamiz fura komplekt sotiladi. MAN 2015 yil ishlab chiqarilgan, pritsebi esa Kogel 2015 yil ishlab chiqarilgan, ikkalasi ham holati yaxshi, ishlab turibdi. Tikash uchun probeg 755 ming kilometr yurgan. Narxi komplekt ravishda 70 ming dollar deyilyapti. Naqdga sotiladi deyaptilar. Rastamoshka qilingan, Ispaniyadan keltirilgan mashina. Xo'sh, to'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari 95 bilan 022 96 77 telefon nomeriga telefon qilib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu foramiz Farg'ona viloyatida. Bugungi videoroligimizda eng oxirgi texnikamiz tikashni zaddini sotiladi. DAF Euro 6. Xo'sh, 2015 yil sentyabrda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi, ishlab turgan texnika. Qatovoylari ham soz holatda. Bu tikachimizning narxi 45 ming dollar deyilyapti, yana kami bor. To'liq ma'lumot uchun telefon nomerlari
99.632.305.44 hem de 99.472 41.10 telefon numarasına telefon qilib bu tugatchi haqida to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Bu tugatchimiz Sirdaryo viloyatida.